Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Aziz vatandoshlar, bugun biz Moskvadamiz. Moskva shahrida o'zimizni sportchilar O'zbekistondan kelibdi. Poddeshka qilish uchun keldik. Shu bilan bir qatorda do'stlar, bizni partnyorlarimizdan, bizni главный homilarimizdan bittasi Salam Pay kompaniyasiga keldik. O Salam Pay kompaniyasida Otabek bilan ko'rishamiz. Sizlar uchun bo'lgan foydali suhbatni o'zlar eshitib guvoh bo'lasizlar. Hammasi ketdik. Assalomu alaykum. Mana o'zlarimdan tasda sayohat qilaman. Yaxshi ishlayman, shuning uchun bo'lak qilaman, Ko'p ishlaysiz, shuning uchun zo'r sayohat qilasiz. Gap yo'q. Qayin o'tiraylik, ozgina suhbat qilaylik. Siz Salom Pay haqida. Xush kelibsiz. Yaxshi keldingizmi? Bo'ladi, rahmat. O'zingizcha ishlar, kayfiyatlar bo'lyapti? Yurisizmi? Rahmat, o'zlaringizcha. Rahmat. Xudoga shukr. Mana ro'parosi 1 yil bo'libdi. 1 yil bo'ldi. Mana shu yerda intervyu qildik siz bilan. Nimalar o'zgardi? Shular haqida o'zgina aytib bersangiz. Albatta. Biz o'tgan yil kelganingizda, adashmasam, oktyabr yoki noyabr payti edi. U payt где-то 150 mingta klientlarimiz bor edi. Hozirgi kunda? Hozirgi kunda 400 mingta klientimiz bo'ldi. Yaxshi. Bu yaxshi pokazatel deb hisoblanadi. Вот. Также hozirgi paytda biz Uzcard kartalarga, O'zbekiston Uzcard kartalariga pul yuborishni chiqardik mobil lavodan. 5% qulay i sulh poddeshka o'zbek tilida aylik qiladi. Yordam beradi. Mobil savollari, klientlari bo'lsa, o'zbek tilida yozsa yoki o'zin tilida, mobil O'zbekiston tojiklari ham bor-ku. Tojik tilida yozsa, tojik tilida javobini oladi. Xudoga shukr, dedik. Ha, tak. Также korting milliy kartalarga ham pul yuborsa bo'ladi, Salom Pay orqali. I Elkart kartalar, Qirg'iziston Elkart kartalariga ham pul yuborsa bo'ladi. Endi mana shu yerda hozir balki do'stlarimiz bilmas kompaniya haqida ozgina tushuncha berib o'tmoqchiman do'stlar. Salom Pay bu ilova bemalol telefoningizdan skachat qilib olishingiz mumkin. App Store yoki Google App Store yoki Play Market. Play Marketda agar siz Android bo'lsa Play Marketda, iPhone bo'lsa App Storedan skachat qilib olasizlar bu ilova. O'zbekistonga pul yuborish nafaqat banklarga balki kartalarga ham bemalol pul yuborishlar mumkin. Bu juda ham va protsenti oz. Endi hozir men sizga bir narsani savol bermoqchiman-da. Mana ko'pchilik hozirgi kunda banklardan borib pul yuborishadi. Misol salon svyazi, kontakt, ko'p shunaqa borib banklardan pul yuborishadi. A mana hozir ilovani yuklab olib, ilovadan pul yuborsa qancha shu vigidna tarafi deydi-ku mana ruschada. Shu farqini biz bir tushuntirib o'tsangiz. Yaxshi savol berdingiz. Statistika bo'yicha, ma'lumot statistikalar bo'yicha 75% perevodlar pul yuborish Rossiyadan O'zbekistonga, Tojikistonga farqi yo'q. Именно через banklardan yoki salon svyazlardan yuboriladi. Odamlar hozirgacha. Hozirgacha. Faqat 25%lar ilovadan pul yuboradi. A farqi nimadan? Bankdan yoki salon svyazi именно приложение ilovalardan. Salon svyazlardan ham hozir bugun o'zim specialni kirib, salon svyazlarga kirib tekshirib ko'rdim, O'zbekistonga pul yubordim. Ular skritti komissiya где-то 6%gacha skritti komissiya bo'ladi. Nima degani u skritti komissiya? Skritti komissiya bu birja kursidan plus 6% pul foiz qo'shiladi. Birja kurs bo'yicha dollarda oladi. 73 bo'lsa ular 75 70. Mana bugungi gapni gapirsak, mana bugun ertalab tekshirganda именно salon svyazida tekshirdim. Любой hammasi kirib ko'rdim. Endi nomlarni aytmayman. O'zlari tushunsa kerak odamlar. O'zi aslida 4 ta salon svyazi bor, крупный Rossiyada. Shular har biriga kirib ko'rdim. Birjaning kursi bugun ertalab 75 bo'lgan bo'lsa, ularda 70 где-то 80 kursi. 79-80 kursi. Bu skritti komissiya nimadan? Bu o'zini rasxodini i prebilini ko'proq qo'shadi.
То есть фойдасы узлан фойдасы көпрөк болот да. И клиентке киргенде клиент мага Өзбекстанга Таджикстан пулу бармакчыман десе, улар 5% дейди, лекин ичинде скрытый комиссиясы болот. Улар учитывать кылмайды көплөрү. Кийин эмнеге адамдар мен көп адамдар менен гаплашмайм, ва көчөдө өзбеклерди, таджиктерди көрүп калсам, кызыкканмын да, каттан сиз каттан пул борасыз, кандай пул борасыз, кайсы системадан экенин деп. Көплөрү айтты, айтты жообун, что через банк, через салон связи деп бараман. Эмнеге десем, ишенишим жок деди иловаларга. Иловаларга. Иловаларга ишенич жок. Бу менимче так наторго, эмнеге? Чүнки иловаларга ишенич болуш керек. İlova'ya işonç kalış kere. Pandemiye kozu, okatı daji, okatlardı daji İlova'dan zakas kılı yap. Hammas İlova'dan zakas kılı yaptı oz, prilajenlerden. İlk oz salon связilerde, bana primerin 100 dolar pulu yorsa, primerine, gidette bizden, salon paydan alıge, gidette 300-400 rublge kımat bula, kambla, 100 dolardan 300-400 rublge. Birinciden, ufak переплата, то есть üstüge pul koşup, талык толо личный пул тологан болот 400 доллар. А бу иштен жооп алыш керек. Юл керек, сатылыш керек, вакыт кетиш керек. Учерт болот, банкта учертлер болот, жок салон сервислерден көп учерт болот и так далее. Личный вакыт жок кылат. Улар учитывать кылмайт да адамдар. А ишонч менимче болуш керек биринчи очередьте иловаларга скачать кылыш керек, иштетиш керек не только салон пай боюнча, да, а именно денежный период боюнча. А любой мана айтканыңызда заказ, да, үйге доставка, мына любой продуктылар. Ол продукты заказ кылыпты адамдар, оокат. Мына жерде бир савол туулду да мага. Масалан, ну, эне старый поколениянын уладыган болсок, эң жакшы катта инсонларды. Улар qana qilib ilovani yuklab olish, ilovadan foydalanish, uni tushunish haqida o'zgina qiynalamiz. Noto'g'ri pul yuborib qo'ysak, u pulni qaytarib ololmaymiz degan savollar ko'pda. Bu narsalarga nima deya olasiz? Bu narsalarga bizda aytgandek, SalamPay'da служба чат поддержкамиз бор. İlovan uzda tipas tomanda chat deb yozib qo'ygan chatlar kartinkasi rasmi bor. Shunga bossa, любой момент o'zbek tilida mobada xato qo'ydi yoki bir qanaqa savollari bor yoki bu narsa bo'lgan bo'lsa, любой savolni yozsa bo'ladi. O'zbek tilida yoki tojik tilida yoki Ozarbayjon tilida farqi yo'q. O'zining tilida javob beradi. Bu plus tomonimiz, plus tomonimiz. Yozsa qancha vaqtda javob keladi? Где-то kamit ko'pida где-то 2 минут кечен бармайды. 1-2 минут. А, жоқ. Сразу сауал береді, жауап келер екен, да? Көпті деп. А так стандартный бізді өзіміз тексеріп көреміз, именно жауапты анализировать қыламыз, қанша операторларымыз қанша тез жауап береді. Стандартный где-то в среднем 30 секундта где-то жауап береді. Жауап келеді. 30 секундта, да. Енді савол хам көп көп болушы мүмкін, да? Көп савол болса, қатты савол болса, жауап кодта болса, естественно, саған плюс-минус там 15 там 30 секунд қосылады. А так средний 30 секундта жауап береді. Поддержка службы именно поддержки онатылды, хамма жеткенде. Шунчун коркмай бемол иштетсе болот, хато койсам пул жоғып қоймайды. Любой момент чатка жазып, хато койбан, фамилиядам ёки переводдам ёки көпрөк пул жоғып, кемрөк пул жоғып десе, буну исправление to'g'irlash mumkin. Bundan qo'rqish kerak emas. Kerak bo'lsa, любой momentda knopkada vazvrat qilsa bo'ladi, pul сразу kartasiga qaytib keladi. Ha, vazvrat qilsa сразу qaytib keladi. Да, vazvrat qilsa bo'ladi. Bo'lsa yana ilovani qulaylik tarafi shundaki, men o'zim ham ko'p foydalanaman, faqat shu, ну, SalamPay'dan yuboramiz. Qulaylik tarafi danlarni, pasportni danlarini bir marta kirgizib qo'yasizlar, bo'ldi. Keyin faqat shu o'sha danni bo'yicha ikkita knopka bilan pul yuboraverasizlar har safar. Shu taraflari qulay. Bu endi aytmoqchimanki, hozir zamon o'zgardi, hayot o'zgardi, yashash tarzimiz o'zgardi. Hech qachon yangilikka, mana shu bo'layotgan yangi ilovalarda, yangiliklarga odam ochiq bo'lish kerak. Chunki bu qilinayotgan ilovalar sizlarning hayotingizni uprashat qiladi, oddiy qilib aytganda, osonlashtiradi, yengillashtiradi. Sizlar bemalol 2 minut, 3 minut ichida O'zbekistonga pul yuborishlar. Ko'pchilik mana shu narsa uchun o'zini 2 soat, 3 soat umrini sarflaydi. Hozir eng qimmat narsa bu vaqt. Vaqt chunki qo'ldan kelguncha ilovani yuklab olib, bir marta tushunishingiz kerak. Tushunmagan joylarga chat bor, chat orqali savollarni berib tushunishingiz mumkin. Ata hamma narsa u yerda prosta o'zingizlarning tilingizda siz Qozog'iston tilimi, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston tilimi, hamma til boryapti. O'zingiz tilingizni tanlaysiz va shu ilovadan foydalanasiz.
Hozir kunda qanday mana pandemiya bu narsalar qanaydir vaziyat qildimi yo'qmi? Albatta vaziyat hamma любой сфера бизнеска vaziyat qildi. Не только бизнеска, но и har bir o'zimizga har bir odam как musaffer, даже местный гражданlarga ham vaziyat qildi, конечно, vaziyat qildi. Vaziyat nimadan? Biznes tomonidan qarasak, ko'plari musofirlar endi ish ketdi. Mashina aytsak, ketdi O'zbekistonga. Aslida ketgani bu именно pandemiya boshlangan paytlarda, chunki ko'plari endi ochiq aytsam qo'rqdi-da, ishsiz qolgan kimdir, ishsiz qoldi, to'g'ri, yopilib ketdi qaralligilar ishxonalari, shuncha ko'plar ketib yubordi uyga. Количество hozir musofirlar где-то 30-40% ga kamaygan Rossiyada. Kechgan O'zbekistonda. Да, shu sababli Rossiyada nihvatka kadrov, defitsit kadrovi, trudovoy silovi. Hozir ko'p rossiyalik kompaniyalar ish topolmayapti musofirlarni. Вот, hozir endi birikta endi informatsiya bor, endi birikta narsa. Haliklar chiqarib katta kompaniyalar как приглашение yubormoqchi, именно специалистларни там, строительные, да, и так далее, чтобы именно ishlar kelish uchun. Endi kutyapmiz biz ham klientlarimiz bizda. To'g'ri. Да. Endi yana bir sizga savol bermoqchiman. SalamPay oldiga qo'ygan maqsadlari qanaqa? Hozirgi kunda yangi mahsulot, yangi produkt, nimadir o'ylab qo'yganingiz bormi? Albatta, albatta. Xudo xolasa men bir haftalar ichida yangi produkt chiqarmoqchimiz. Bu ilovani ichida bo'ladi. Ilovani ichida bo'ladi, главный экранда. A именно ishsiz qolgan odamlar, mobilda ishsiz qolgan odamlar yoki boshqa ish ko'rmoqchi qolgan, boshqa ish ishni o'zgartirmoqchi odamlar, shularga pomoch v rabote, ish to berish. Biz hozir прямой соглашение tuzyapmiz, Пятёрочка, endi magazin Пятёрочка, IKEA, KFC, Яндекс доставка, Яндекс, ну, еда, да, Яндекс доставка, Достависта, билан бирга, кейин Яндекс Сити, Яндекс такси, Сити Мобайл, Мобил. Шулар билан прямое соглашение tuzyapmiz и yaqin orada ilova SalamPay ilova orqali zayafka tashlab o'zini fandanlarni to'ldirib zayafka tashib qo'ysa bo'ladi. Ular endi ish masalasi, конечно, ish masalasida ishiga kandidat yo'qsa, rezume yo'qsa, danlar zayafkalar yo'qsa, ishga chaqiradi. Tushunarli. Da. Bu bepul bo'ladi hammasi. Ha, bu bepul. Bu bepul, ha. Ishdaligi rezumeni tashib qo'yasiz, zayafka tashib qo'yasiz, u rabodatelga aliz, hamma optiz aliz yo'qsa, sizni telefon qilib o'zlari chaqiradi. Hammasi bepul bo'ladi. Aha, tushunarli. Yanachi, yana qanaqa produktlar? Yana keyingi yaqin orada mana o'zi xudo xolasa bu yil chiqarishimiz kerak edi kartamizni, salom kartasini. Biz hozir fiziksiz karta emas, virtual karta chiqarmoqchimiz. Bu menimcha даже более современный. Aytganingizda hozir ko'plari именно ilova orqali yoki bunaqa Apple Pay, Samsung Pay, Google Pay da pul to'layapti. Ha, buni tushunaman. Nima qilaman? Men o'zim karta emas, telefonda pul to'layman. Men oxirgi payt o'zim 1.5 yil bo'ldi kartani, fiziksiz kartani to'laganimda. O'zim ham har safar telefonda to'layman. Shu sababli biz fiziksiz kartadan отказаться qildik hozirgi paytda, birinchi paytda. Именно в первую очередь без виртуальной карты чехармахшимас холосман. Не могу, какая виртуальная карта? Виртуальная карта бу на в такой же, что на кам карта как физически, просто в телефоне чида болада. Бу чида такие же услуги телефон плюворсис болада, оплата хсис болада, магазинлер, кафелер, геок, интернетлер, насера сотовсис болада и так далее. Узун безопасности бор как раз тоже по номеру телефона, CVV код лара болада масса. А плюс тараф канаха ин? Плюс тараф то, что... Можно карта лага рега? Да, плюс тараф физически карта. Плюс то, что бринч юхот поймисис. Энэ карта, ауди карта у кичкина ку, то рэму юхот холишу мугу, сын холишу мугу пласмас. А телефон нын бар одам боль ответственны. Харай же телефон. Телефон считады, что томанда. И кин лишни, хозыр этканис на... Buzam hozirgi zamonda vaqt eng qimmat narsada. Tushunyapsizmi? И лишний бу телефон hamma informatsiya telefoningizda bo'lsa oson qulaydi. Lishni teledvijeniya qilmaysiz, sizga tiqmaysiz, kartam qaniydi, u qaniydi, bu qaniydi deb ishlab izlab o'tirmaysiz. Telefoningiz hamma narsa bor. Telefoningizda telefon qilasiz, bank bor ichida, kartangiz bo'ladi, hamma usullar sanashdi. Yo'q, kartani qulaylik tarafi qanaqa bo'ladi? Karta именно to'lasa bo'ladi. Bu как оплата. Karta qulaylik tarafi, любой карта, hamma bank, любой bank karta aligisi qulayligi. Bu просто это инструмент для платежа. Pul to'lash uchun instrumenti. Qulayligi shu pul to'lash naqd.
Nakit yo'qot qo'yishingiz mumkin. O'g'u karta, mana masalan, kartadan men pul yechib olmoqchiman. Salam Pay nimalari, nima bankomatlari yo'q. Yo'q. Qayerdan yechib olaman? Любой banklarda yechib olsa bo'ladi без комиссии. Любой банкомат. Любой банкоматларда. Без комиссии. Без комиссии. То есть бордым Сбербанкка кирдим. Сбербанкка кирип, yechib olsa bo'ladi. Yaxshi. Komissiyadan. Qulay taraf endi bu aytgandek kartani o'zi любой bank kartani maqsadi bu naqddan отказать qilish, naqd puldan отказать qilish. Asosiy qulayligi shu. Bizda ham shu qulayligi, как обычный карта карта, lekin qulaylik tomoni aytgandek дополнительный. Bu eng arzon kartalardan biri bo'ladi Rossiyada. Arzon deganda nimani hisoblaysiz? Yiliga где-то 300-400 rubl bo'ladi. Ha, kartaning nimasi? Endi hozir aytib bo'lmaydi. Asosiy narxi kartalar yiliga где-то 750 rubl turadi standart yiliga. Plus еще обслуживаниелар bo'ladi shu bankda oyiga там 80 rubldan примерно. И карта yiliga 1,5 rublga tushadi. Endi boshqa banklarni demoqchimanda, bizni kartamiz yiliga 300-400 rubl bo'ladi. Maksimum. Normalni бесплатно снимать, бесплатно снятие, оплата Apple Pay, Google Pay, Alex bo'ladi. Вот, keyinchalik shu karta orqali cashback ham qilamiz, xolos. Cashback deganda qani? Cashback bu именно кафе, ресторанларга kirsangiz yoki bir qanaqadir magazinlarga kirsangiz, produktov magazinmi yoki kiyim sotadigan magazinga kirib, bizni kartamiz, salom kartasini pul to'lasangiz, sizga cashback, то есть to'langan narxingizda где-то 5%mi, 3%mi, 10%mi qaytib keladi kartangiz. Ha, как кэшбэк надо. Живой pul bo'lib qaytib keladi. Yana kartangizga qaytib keladi. Shunaqa ham hali hozir peregovor qildik, что mana shu katta-katta xarxacha kafe, restoranlar bilan yoki mana produktovый magazinlar bilan shu peregovor qildik. Karta chiqsa, сразу to'lasa, keyingi etap bu кэшбэк talab qilish. Demak, Salom Pay'ni niyatlari katta oldiga qo'yib qo'ygan. Xudo xolasa, insonlarga xizmat qiladigan katta bir kompaniya, kelajagi bor. Va bemalol do'stlar ishonib mahsulotdan foydalaninglar. Men aytadiku, 1000 marta aytgandan ko'ra, eshitib ko'rgandan ko'ra 1 marta undan foydalanib tushunsanglar yaxshi. Bu biz ishonamiz produktga, biz har doim shu produktdan foydalanamiz. Men lichnaman. Va sizlarga ham maslahat bergan bo'lardimki, aynan Salom Pay'dan puli boringlar. Men vechni misol dadamning kartasiga shu Salom Pay'dan pul tashab turaman, kartaga priyam. Da, priyam kartaga tashayman. Bu juda qulay va shu bilan bir qatorda oson, hammasi tushunarli. Albatta, ishonchingiz. Chunki kartaga uzr gapingizni bo'ldim, kartaga pul yuborishda foydali tarafdi. Bu yerdan siz bankka pul yuborasiz, ota-onangizga, ota-onangiz yerga boradi, qayerdadir bankda pul yo'q, yoki ochirt ko'p, yoki boshqa kun keling, pul olish muammosi bor. Agar oblastlarda bo'lsa, qishloqlarda yashasa, shaharga kelish kerak. U vaqt ketadi, pul ketadi. Birinchidan, ikkinchidan O'zbekistonda shanba yakshanba kunlari bank ishlamaydi. Pul kerak bo'lsa so'rashni pulni ola olmaydi, dushanba xato oladi. Uzkartaga pul yuborsa сразу pul tushadi. Keyin mana любой joyda hozir terminal bor-da, shu qishloqlardan joylarda ko'rdim men. Yo'q, o'zi magazinlarda ham karta bilan to'laydi. Magazinlarda kirib bemalol narsa olib chiqib, karta bilan to'laymiz. Yoki bankomatlar, yoki bankomatlar bor, O'zbekistonda bankomatlar bor, hech bo'lsa bo'ladi. Конечно. Kerak bo'lsa ham bo'ladi. Mana shunaqa gaplar. Bu tarafi shu Uzkartaga. İşonish kerak to'g'ri Rustam chunki aytganday ko'plarda bo'tdi nimaga odamlar salon sviyazida aytganda yana bir qaytamiz salon sviyazi banklarda yuboradi chunki birinchidan ishonch yo'q приложение ilovalarga ikkinchidan o'rganib qolganda o'zi просто o'rganib qolgan o'zini qiynab avtomatik bu yaxshi narsa emas bu o'zgartirish kerak mishleniyani sagini именно оптимизация эконом qilish hali tomonga borish kerakda ikkinchisi uchinchisi ko'plarda bankovskiy kartalari yo'q banks kartam yo'q-ku deydi menga deydi ha bankovskiy karta karting yo'q desa ishonmayman banklarga deydi shunaqa odamlar ham bo'ladi menimcha ishonish kerak banklarga bizga не только bizga Salom Pay'ga но и любой bankga borib то есть именно karta ochish kerak demoqchiman qaraganda karta более выгодный более удобный более безопасный narsa hisoblanadi shuning uchun ilovani bizda Salom Pay'ni skachat qilib bemalol yuborsa bo'ladi aytganday $100 dan где-то salon связи banklardan qaraganda где-то $100 dan
300-400 рубль эконом кулады. Уфат именно комиссияда, озыда курсовый разница. Плюс еще и это когда юлькара очередь по очередь вахтана кучиной оккумит, да, лишний. İkincisi, mobada kartası bulması, uzun kartası ortalarda buluşur mümkün. Şu kartadan faydalanırsa böyle. Burası iltimas kısa, bana mesela nakit pul veremem, şu kartayla ki pul yuvarlayıp desem buladı. Şimdi kopları bilirsiniz, bu da Rusya'da Uzbekler, Tacikler, bu da kvartirada 4 kişi, 5 kişi adam yaşaydı. Kimdir de bir bank kartası buluşur mümkün, kimdir de lavası bulsa, yok ilk bunu kimdir telefon bulmuşum mümkün, kartası bulmuşum mümkün. Yekin bari bir orasın bittası da buladı, ilavası buladı, yok prilajen yaşta lan peyde, yok kartası bor. Çünkü iltimos kısa bana benden pulu bor deyip kısam buladı. Buna liksi yok. Buna yani bana yok adı gün taraf salan peyde kane, pulu bor askı, şey yuborgan polis turadı, kayda yeçi oganlan ki Özbekistan'da, din ki uje dema buladı. Doğru, yakşalik. Pul turadı. Pul turadı, da. Pul turadı, ha, balansta turadı pul. Doğru, yakşalik udobno aylik qilganmiz, bezapasnost uchun bu. Bu pul yuborganingizda, aytganingizda, salam payda pul yuborganingizda, sizda faktiki plus yechilmaydi. A turadi, mana shu turadi balansingizda. Qachonki oluvchi pulni olmaguncha pul yechilmaydi. Olib bo'lgandan keyin pul yechilib, сразу unga beriladi. A mobada ololmasa, qanaqadir muammo bo'lsa, любой момент возврат qilib, pulni kartaga qaytarib yuborish mumkin. Bez problem olmaz. Şunu kolay tamamen sanat beynem şu tamamen. Bana dostlar, hamasını özüyle eşliyle, demek ilovanı yüklep oluş için apisaneye şunluyumuz. Şuna ekrasla sılka durdu, sılkaya bozup kırıp. Ettim ki iPhone bu ise App Store'dan, Play Market, Android'dan Play Market'dan skaçatıp olasıladı. Bir faydalanıp görüyorlar da, özüyle genet aslı. Hamas'ı kuruldu, tüys salam payı biz bilen, biz esi salam payı bilen. Katar Rahman sizge. Sizge Rahman. Ayıratkan vakti sizge. Sizge Rahman. Rahman, bir çöp geldik, Moskova'ya bir kırıp, kampanyanın hem özgünü kürt satıp ötaylık dedik. Hozu kan ne, işçiler kan ne işle yaptı? İşçiler hozır Hamas'ı pandemiye, bir plus tamamen pandemiye inmadı. Çünkü biz kampanyalı kopları kurdu, что можно из дома, uyda oturup ama yaxşı işlesi bu. Udalyonka. Udalyonlu, da. Çünkü hamam saligimiz, satruniklarımız, служу поддержки Hamas'ı, başta 99% mandan taşkarı. 99% hamması uyda oturup işleyipti. Hamas yaxşı uyda oturup benim bana kimdir. Bizde kopları, bu iş ötken sefer kurganızda bizde hamması yaş balları bulsa, yaş uzunmuzdaki zemleklerimiz bulsa, hem ikim kopları da oylası var, balacakları da. Uyda oturup benim bana işleyip. Oylası bulan. Oylası bulan, balacakları karayıp şunun için. Dur, dur. Kabe yok. Omat, rahmat, sağ olasın. Hop, kabe yok. Eğer siz otomizge, yoru brodarlarınızda, dostlarınızda pul bormoqchi bo'lsanglar, faqat yine salam pay lovasidan yuboring. Dostlar, salam pay lovasini men sizlarga tavsiya qilib qolaman. Chunki salam pay lovasidan pul yuborish juda ham qulay, tez va oson. Ssilka opisaniyada bo'ladi. Kiringlar, yuboringlar. Dostlar, bir marta danilarni kirgizasizlar. Keyinchalik bor yo'g'i ikkita knopka bilan faqat yine summani o'zgartirasizlar. Tamam, ikkita knopkani bosib O'zbekistonga pul yuborasizlar. Do'stlar, birinchidan o'zingizlarni, vaqtingizni tejaysizlar, salon svyazilariga borib pul yuborgandan ko'ra shunaygina ilovani yuklab olib bemalol yuborasizlar. Salon svyazida aytib qo'yay, 5% skritti komissiyasi bor. Xullas do'stlar, ssilka kirasizlar, kommentariyada ham, opisaniyada ham ssilka bor. Salon pay ilovasini yuklab olasizlar, pul yuborasizlar.